Samarqandda Imom Buxoriy nomidagi xalqaro ilmiy tadqiqot markazi hamda hadis ilmi maktabining tashkil etilishi jahonning yetuk islom ulamolari, ekspert va mutaxassislar tomonidan jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashishning eng samarali va oqilona yechimi sifatida baholanmoqda. Davlatimiz rahbari mazkur muassasalar faoliyatini takomillashtirish, bu yerda har tomonlama qulay shart-sharoit yaratish bo'yicha bir qator tashabbuslarni bildirgan edi. Shundan kelib chiqqan holda hadis ilmi maktabi talabalarining respublikamizdagi muqaddas qadamjolar hamda tarixiy obidalarga sayohatlarni amalga oshirishlari uchun zamonaviy avtobus taqdim etildi. O'zbekiston taraqqiyotining yangi bosqichida diniy ma'rifiy soha faoliyatini tubdan takomillashtirish, islom sivilizatsiyasi rivojiga ulkan hissa qo'shgan buyuk alloma ajdodlarimiz ilmiy merosini tadqiq etish, ular hokim qo'nim topgan manzillarni obod etishga katta e'tibor qaratilmoqda. O'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi markazi, Imom Buxoriy, Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari, O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi, hadis ilmi maktabi faoliyati tashkil etildi. Maqsad diniy va dunyoviy ilmlarni chuqur o'zlashtirgan, bugun zamon oldimizga qo'yayotgan dolzarb masalalarni yechishga qodir malakali kadrlar tayyorlash, O'zbekistonning ilm ma'rifat markazi sifatidagi tarixiy maqomini qayta tiklash va yanada rivojlantirishdan iborat. Muhtaram prezidentimiz parlamentga qilgan murojaatlarida shu yerda Imom Buxoriyni bir chiroyli so'zlarini keltirdilar. Yaxshi niyat qilish kerak. Ya'ni yaxshi niyat qilsa, ishlarimiz ham barakali bo'ladi. Niyatimiz hamisha porloq bo'lsa, taraqqiyot shunchalik yaxshi bo'ladi. Mana shu zamin dunyoga Qur'oni Karimdan keyingi turuvchi muqaddas manbani vujudga keltirgan Imom Buxoriy hazratlari sharafiga qurilgan bu maskanda inshaalloh mana yaratilgan sharoitlarni ko'rdik. Juda ham ajoyib. Bugungi kunda talabalarimiz, yoshlarimiz nihoyatda baxtiyor bu yaratilgan sharoitlardan to'laligicha foydalanib, ana shu ajdodlarimiz solgan buyuk yo'ldan boradigan bo'lsak, albatta ulug' marralarni zabt etamiz. Joriy yilning 11-yanvar kuni muhtaram prezidentimiz Samarqand viloyatiga tashrifi chog'ida Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va hadis ilmi maktabi bilan tanishib, mazkur muassasalar faoliyatini takomillashtirish, bu yerda faoliyat ko'rsatayotgan ilmiy xodimlar va talabalar uchun har tomonlama qulay shart-sharoit yaratish bo'yicha bir qator tashabbuslarni bildirgan edi. Xususan hadis ilmi maktabi talabalarining respublikamizdagi muqaddas qadamjo va tarixiy obidalarga sayohatlarni amalga oshirishlari uchun zamonaviy avtobus ajratish lozim ligini ta'kidlagan edi. Bugun davlatimiz rahbarining ushbu tashabbusi amalga oshirilib, hadis ilmi maktabiga zamonaviy avtobus topshirildi. Aytaylik, Imom at-Termiziy hazratlarini, Sunani Termiziylarini bu joydagi talaba ustozlar boshdan oxirigacha o'qib mutolaa qilib chiqqanlardan so'ng Termiz shahriga borib, o'sha yerda hazratni maqbaralarining oldida oxirga yetkazib duolar qilishlari kerak. Uning uchun esa mana shu qulay zamonaviy avtobusga o'tirib yo'l-yo'lakay yana turli ilmiy muzokaralarni qilib, bahs-munozaralarni qilib, manzili makonga borib, ham ziyorat, ham o'sha xatimlarni bag'ishlab, el, yurt, butun dunyo tinchligini so'rab bir duolar qilib keladilar. Tadbir yakunida mehmonlar Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va hadis ilmi maktabida yaratilgan sharoitlar bilan tanishdilar.